Ravshan bey, mashinani zapchastlarini optim joyini chiqaring deb ko'pchilik doim so'raydi. Doimiy chiqarib boryapmiz yangiliklarni. Narx-navolar, xudo xolasa Husanbek ham oldilay keldi. Motorlarda yangiliklar bor ekan. Xolasalang rabochiy, bo'lmasam yangisini deganlarga yangisidan ham berilar ekan. Undan tashqari barcha turdagi zapchastlar bor. Bemalol topsalaring bo'ladi. Ko'pchilik oqtarib qiynalib ketadi. Xitoydikini olar, lekin o'sha rabochiyni olsangiz ham Xitoydikidan zo'r xizmat qilib beradiganlar bor, o'zini radnoylari. Xo'p, aka, hormang, charchamayapsizmi? Assalomu alaykum, Rahmat aka. Xo'p, keladiganlarga bitta manzil tushuntirib qo'yaylik, aka. Manzilimiz Farg'ona viloyati, 1-maktab yonida, Joydamda, O'ramchada. Yonlarida O'ramcha oshxonasi orientiri. Ustaxonalar ham bor ekan. Ustaxonalar ham bor. Bitta Farg'ona City bo'lgan joyda ondan kirishaveradi. Birinchi tadbirkor aka-ukalarimizni hamkorlikka chaqiramiz. Artisan mobil ilovasini yuklab olib, o'z narsalaringizni bepulga reklama qilib sotishlaringiz mumkin. Ilovani qoldiramiz va telefon raqamlariga ham chiqsalar operatorlar javob berishadi. Ilovani Play Marketdan tortib olsangiz bo'ladi. Kela telefon qilsang kutib olaverasiz. Ha, aka, senga tashlab beraman. Ustalarimiz telefon qilsa, dastavka ham qilib chiqarib beraveramiz. Ha, dastavkalarimiz bor. Xo'p, bir oshni aytadigan bo'lsak, qana mashinalarga motorlar bor. Nexiaga gibridga motor keldi. Gibridga. Zibor. Motor qarab, kasparital ham yo'q, bilan zibor holatda keldi. Ular bor. Keyin Damas'ning injektor motor bo'lashatuvda. Injektor motorda ot kuchi ko'proq bo'ladi, keyin karburator bo'lmaydi, babinali bo'ladi, injektorli bo'ladi. Akvatorroq bo'ladi. Akvatorroq bo'ladi. Aslida karburatorli motor, tramblorli bo'ladi. Xo'p, narxlar nechta atrofida chiqib qoladi? Xo'p, bularni 750 dollar qilib beramiz, xo'p. Bularda aka 1200 dan 1400 gacha qilib beriladi. Sonsk karobkalar bor. Bular 2 milliondan 1 million 800 gacha. Xo'p, Spark karobkalarimiz bor. Tiko motor zubor so'raganlarga Tiko motorlar bor. Matiz Euro motori ham bor, Prosto tramblorli motori ham bor. Spark'niki, Damas'niki. Necha pullar Matizlardiki? Xo'p, Matiz motorlarimiz aka tramblorligi bo'lsa 4,5 million. Eurosi 3 million 800 ming. 3 million 800 ming so'm. Spark'larimiz 5 million. Xo'p, endi bir xilgi akalarimizni mashinalarda motorda bir xilgi ehtiyot qismlari yo'q bo'lsa, shulardan yechib beraveradi, bor bo'lsa. Yechib beraveradi. Galopka so'ragan akalarimizga galopkalar bor, ichlarini. Ideal holatda aka. Holatlarini ko'ryapti. Xudo xolasa, mana o'zi ustalarimiz ham ko'rayotganlar biladi. Xo'p, bu tomonlarimiz aka. Bu tomonda robotcha amortizatorlar kerak bo'lib qolsa, haligi Xitoy qo'ymayman deb ko'pchilik hali bo'sqosgan, nima bo'lib qoldi? Bo'sqosan ba'zida bir atkazib qolyapti. Shundan zerikkan odamlarga o'zi koreyski amortizatorlar bor. Narxlari qanchadan chiqadi endi aka? Kelishtirib qo'yib beramiz amortizatorlarni. Naval shikolatimizda yana bor. Bu Sparkniki mana. Sparkniki. Holatini ko'rishingiz mumkin. Yangi holatdagi. Zo'r. Xo'p, bundan tashqari bizda nasoslarimiz ham bor ekan. Benzin nasoslaridan ko'p bo'ldi. Bo'ldi. Qishda o'zimiz ham tugab ketdi oma. Hozirgina saralanib qoldi mana holatlarini ko'ryapsiz. Hozir bu sraz qo'yish ishlaveradi bu. Ha, shunday qo'yib qo'ysa bo'ldi. Bitta pampersini alishtirib qo'yib. Nech pulga bo'ladi endi? Bu Lacetti'niki. 350 ming so'mdan 450 ming so'mgacha. Ketaveradi. Ha, holatiga qara. Spark'niki bor. Spark'ladigini ham holati chotki mana. Ko'ryapsiz o'zingizdagi. Ideal turibdi mana, yangi. Simlari ham. Xo'p, undan tashqari nimalarchi ekan u? Matiz'niki bor. Benzin asos. Score Strosta Spark bor. Score Richaylar bor. Richaylar bor ekan. Uni komplektdan bor ekan. Ha, uni komplekt. Richay so'raganga Richay. Trosini so'raganga Tros. Elektrik nasoslarimiz bor. Nasos so'raganlarga. Nasos. Xo'p. Eng ko'pchilik akalarimiz mana Nexia galopka qidirib olishyapti. Galopkalari bor. Bor. Xolasi galopkani o'zi, xolasi zibor. Raspir deval qilib. Mana bitta chiroyli ideal holatdagilari turibdi-gina. Ular Matiz vallarimiz. Ha, Matizlardagi. Xudo xolasi mana ancha assortiment ko'paytirib qo'yibsiz aka. Assortiment bor, xudo xolasi. Yangi deganlarga ham yangi bor. Terberi yaxshi chiroyli qilib originallardan siz misol kelib tavsiya aytsangiz o'zlari chiroyli qilib tavsiya qilib ter beradilar. Motor qismlariga bor. Matizga mana Euro motorimiz bor. Karobkalar bor, karobkalari bor mana. Tayyor. Kelishtirib qilib beraman. Undan tashqari gulishtirlarimiz bor mana. Mana ko'pchilik to'rashatuvdi. Nech pulda endi? Arzonmi? Ha, arzon kelishtirib qilib beraman. Ular Lacetti'ning orqalari, Spark'ning orqasi, Lacetti'ning oldi. Labo chakalarga mana baquvvatroqdan ham kelib qo'ydi. O'qtarib yurganlar ko'p, ha, hozir. O'qtarib yurganlar ko'p. O'zimizda ham hozir ozgina qoldi. Ozgina qoldi. Ko'p edi. Undan tashqari barcha turdagi zapchastlar bor. Yog' deysizlarmi, antifriz deysizlarmi? Hamma zapchastlar. Nima desalaring bor mana. Assortiment qilib kelib qo'yishgan mana. Xudo xolasa kelaverasizlar. Hamma zatlarimiz yangilari. Xo'p, nechta pul yangilar? Xo'p, qanaqa mashinaga? Bu qaysi mashinaga o'zi?
Bu Lacetti'ydik. Lacetti'ydik ne işbir? 300 bin som oldu. Azaki keyin bir-biriga qo'ysa bo'layaptik ana yumshoq qilib mosla beryaptikan ustalar. Lacetti'dikini 5 ga qo'yishyapti ko'proq. Shuni aytaman. Bitta chashkasini alishtirib qo'yib qo'yishdi. Moslab chiroyli qilib berishyapti degan. Xo'p do'stlar, mana sizlarga chiroyli tanishtirib o'tdik. Aka, yana sizlarda nima-nimalar bor? O'shani aytib qo'ying, mashinaning kerakli narsalari. Kuzano qismlari bor, salon sidina qismlari bor, torpeda qismlari bor. Xullas bitta mashinaning nima kamchiligi bo'lsa, hamma bor. Motor xadavoy qismlariga menda bor. Kuzov, sidina qismlari, salon torpeda qismlari bo'lsa, Sherzod akamga aloqaga chiqib so'radi. Shunisini ham bir qator aytib beraman. Xo'sa, 3 ta nomer qoldiramiz, telefon qilib so'radi. 0022 Sherzod akamga qila olasizlar, sidina bu narsalar kerak bo'lsa, motor xadavoy qismiga menga qila olasiz. Necha nomeringizni aytib qo'ying o'zingizga? Oxirgi 94 046 4100. Shu nomerga telefon qilsalaring, motor xadavoyga shu motor xadavoylarni chiroyli qilib beradilar. Nomerlarni qoldiramiz, bemalol telefon qilsalar ham bo'ladi, Telegram, WhatsApplar bor. Orada mabodo javob bera olmay qolsalar, SMS yozib qo'ysalar, yo'lsa o'zlari qaytarib, chiroyli qilib ishlab bitkazib beradilar.